Two patients, you mean? No, one patient have one first yeah. remove him after that fix another place. Approximately how many hours? About 2 It will hours. take 2 hours. What about instruments? Do you have? Yeah, I have every instrument. The patient is ready. What about sterilization of instruments? Sterilization I give here before I tell your staffs, OT staffs. I give all instruments and after that make plan. Для того, чтобы они будут готовы Сегодня в инструменты. 5 или в 6 часов вечера они должны дать ответ. Adi Medical klinikasida doktor Pradipsin operatsiya qilyaptilar. Bular travmatolog ortoped, demak bemorimiz uzoq yillar davomida ikki tomonlama yassi oyoqlik va genu valgus bilan shikoyat qilib keladi. Bemorga birinchi etap sifatida oldin o'sha o'ng oyog'ini yassi oyoqligini to'g'irlash amaliyoti bajarilgan. Mana bugun endi genu valgusni va yassi oyoqlikni to'g'irlash operatsiyasi ketyapti. Mana ichkari hozir operatsiya bo'lyapti. Yana ko'rishinglar mumkin.